Бюджетный mikrofon so'ragan obunachilarimizga yangilik. Hali reklama qilishga ham ulgurmadik. Уже bitta klientimiz so'rayapti. Доставка qilib yuboryapmiz. Доставка dan oldin tekshirib bergani sizlarga ham ko'rsatmoqchiman. Sifatlari zo'r, xudo xohlasa. Sizlar bilan bitta ochib ko'rib, keyin доставка qilib olamiz. Displeylari ham bor. Type-C va mikrofon. Ham magnit, ham qisqichi ham bor. Pochtani ham chiqarib olyapmiz. Assalomu alaykum. Xolbek aka, charchamayapsiz? Pochta bor edi, nomerini yozasiz, Bog'shamo, Moshna bozor bor-u. Ha. Pochtani ham chiqarib oldim, xudo xohlasa. Kimga dastlabki xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol Aktechga murojaat qila olasizlar. O'zbekiston bo'ylab ham, Andijon bo'ylab ham, vodiy bo'ylab ham yetkazib beramiz, xudo xohlasa.